proton yemr bo'yicha masalalar ishlashni davom ettiramiz mana bu moddaga e'tibor bering c besh h o'n o ikki formulali modda men bu modda uchun maksimal mavjud bo'lishi mumkin bo'lgan protonlar sonini hisoblayman ya'ni uglerodlar sonini ikkiga ko'paytiraman va ikkini qo'shaman demak o'n ikki sonini olishimiz mumkin beshta uglerod uchun maksimal o'n ikkita proton mavjud bo'lishi mumkin ekan bizda esa o'nta demak ikkita yetmayapti bu esa bitta to'ymaganlik darajasini bildiradi ya'ni bizda vodorod defitsit indeksi yoki to'ymaganlik darajasi 1 ga teng ekan bundan bilishimiz mumkinki moddada yoki bitta qo'shmoq bor yoki bitta halqa bor endi e'tiborimni mana bu yerdagi signallarga qarataman 4 ta signal berilgan va ular uchun integrallangan qiymatlar integratsiya qiymatlari berilgan 33.2, uch o'ttiz uch 7 <muchas> albatta eng kichigini tanlab har bir sonni mana shu eng kichik qiymatga bo'lib chiqaman masalan o'ttiz butun ikki bizda eng kichik qiymatni tashkil etadi demak har bir sonni xuddi shu songa bo'lib chiqaman o'ttiz uch butun ikkini <muchas> o'ttiz uch butun ikkiga bo'lsak albatta bir qiymatini olamiz qirq sakkiz butun to'rtni o'ttiz uch butun ikkiga bo'lsak biz taxminan 1.5 qiymatini olishimiz mumkin bo'ladi o'ttiz uch butun uchni o'ttiz uch butun ikkiga bo'ladigan bo'lsak taxminan 1 qiymatini olamiz qirq sakkiz butun yettini o'ttiz uch butun ikkiga bo'lsak taxminan 1,5 yarim qiymatini olamiz ammo bu sonlar protonlar qiymatini belgilab bermaydi ya'ni bu yerda faqatgina nisbatlar keltirilgan endi biz bu nisbatlarni ikkiga ko'paytirish orqali haqiqiy protonlar sonini yozib olishimiz mumkin bo'ladi demak masalan men mana bu bir sonini ikkiga ko'paytirsam unda ikkini olaman ya'ni bu signal uchun biz ikkita protonni belgilashimiz mumkin bir yarimni ikkiga ko'paytirsam uch soni kelib chiqadi ya'ni bu yerga uch deb yozib qo'yishim mumkin uchta proton mana shu signalni beryapti mana bu yerda birni ikkiga ko'paytiraman ikkita proton va bir yarimni ikkiga ko'paytiraman uchta proton umumiy protonlar soni ikki besh yetti o'ntani tashkil etyapti haqiqatdan ham o'nta proton bor ekan endi signallarning holatiga va joylashuviga e'tibor qaratamiz ikkita proton bizda albatta aytish mumkinki s 2 ikki guruhni beradi asosan mana shunday holatni kuzatamiz s hash ikki guruh s hash ikki guruh yana ikkita o'rinbosarga ega bo'lishi mumkin uglerodda va biz bu signal joylashuviga e'tibor qaratsak bu signal taxminan ppm pipmga to'g'ri kelyapti bu esa mana shu protonlar bog'langan uglerod yana qandaydir elektromanfiy atomga bog'langanligini ko'rsatib beradi bizda elektromanfiy atom sifatida faqat kislorod bor shuning uchun men bitta kislorodni biriktirib qo'yishim mumkin va mana shu kislorod elektromanfiyligi katta bo'lganligi uchun elektron zichlikni o'ziga tortadi va buning natijasida endi aynan ugleroddan ham mana bu protonlardan ham elektron zichlik mana bu kislorodga tortiladi va natijada protonlar endi ekranlanishi kamayadi kamroq ekranlanadi natijada bu protonlar endi kattaroq qiymatdagi mana bunday kimyoviy siljishga ega bo'ladi xo'sh biz endi bu protonlar uchun qo'shni protonlar sonini hisoblashimiz mumkin bo'ladi masalan mana shu holatda bizda uchta pik bor mana bu signalda piklar soni n plyus bir formula orqali hisoblanar edi ya'ni uch teng n plyus bir va n bu yerda qo'shni protonlar soni shuning uchun en plyus bir uchga teng bo'lsa n ni hisoblash uchun 3 dan 1 ni ayirishim kerak ya'ni piklar sonidan ni ayiraman bunda 2 qiymatiga ega bo'laman ya'ni bu yerda ikkita qo'shni proton bo'lishi kerak aynan mana bu protonlarga nisbatan endi e'tiborimizni keyingi signalga qaratamiz bu yerda 3 ta proton bitta uglerodga joylashgan bo'lishi mumkin chunki bu protonlar bitta signalni beryapti va bir xil sharoitda joylashgan kelinglar xuddi shu holatni chizamiz demak uchta proton bitta uglerodda joylashgan mana bu ko'rinishda va uglerod qandaydir o'rinbosarga ega bundan tashqari signal joylashuviga e'tibor qaratadigan bo'lsak mana bu yerda ikkidan biroz kattaroq qiymatdagi kimyoviy siljishga ega bo'lgan signalni ko'ryapmiz ya'ni bu holatda protonlar bog'langan uglerod karbonil guruhga bog'langan bo'lishi kerak va men karbonil guruhni mana bunday chizaman demak molekulamizda mana shunday qism bo'lishi kerak ekan karbonil guruhdagi uglerod esa qandaydir ya'na atomga bog'langan xo'sh bu holatda biz mana bu protonlar uchun nechta qo'shni protonni ko'rishimiz kerak e'tibor bering bu protonlar mana bunday singletni beryapti ya'ni bitta pik endi n+1 1 ga teng bo'lsa n nechiga teng bo'ladi 1 dan 1 ni ayiramiz 0. demak umumiy hisobda 0 ta qo'shni proton ya'ni umuman qo'shni proton bo'lmasligi kerak ekan agarda mana bu uglerodda bu yerda proton birikmaganligini bilsak haqiqatan ham proton birika olmaydi chunki protonni biriktirsak molekula tugab qoladi bu molekulaning qismi bo'lmaydi demak endi bu uglerodda aytish mumkinki mana bu uglerodda boshqa proton yo'q Haqiqatan ham ko'rishimiz mumkinki endi mana bu protonlar bu 3 ta proton umuman qo'shni protonlarga ega emas ekan shuning uchun ham bemalol biz molekulada mana shunday qism bor deb aytishimiz mumkin ekan keyingi signalga e'tibor qaratamiz mana bu yerda de, demak aytish mumkinki ikkita proton bor va uglerodda ikkala proton joylashgan bo'lsa s hash ikki guruh bor deyishim mumkin s hash ikki guruh endi nechta qo'shni protonga ega bo'ladi buni hisoblash uchun biz piklar sonini hisoblaymiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 boulsa, 5 5 sá, demak, munkun, va 6 ta pik n plyus birga teng bo'lsa n albatta 5 ga teng bo'ladi 5 ta qo'shni proton bo'lishi kerak bu yerda esa 3 ta proton bir xil sharoitda demak CH3 guruh deb yozishim mumkin hozircha va CH3 guruh nechta qo'shni protonga ega piklar soni 1, 2, 3 ta va o'z o'zidan bilish mumkinki bu yerda qo'shni protonlar soni 2 tani tashkil etadi chunki n plyus bir uchga teng n teng 2 ga 3 dan 1 ni ayiramiz ikkita qo'shni proton bor ikkita qo'shni proton bor bu holatda mana shu ikkita qo'shni proton yoki mana bu qo'shni proton bo'lishi mumkin yoki mana bu qo'shni proton bo'lishi mumkin hozir aniqlaymiz qaysi biri bo'lar ekan buning uchun biz endi molekula qismlarini yig'ib chiqishimiz kerak men ishni mana bu qismdan boshlamoqchiman chunki molekulaning yakuni deyishim mumkin mana shu qism ikkita yakun bo'lsa bittasi mana shu qism chunki s hash uch guruh ko'rinib turibdi s hash uch guruhni chizib olaman mana bunday demak uchta vodorod uglerodga bog'langan u endi boshqa uglerodga bog'langan uglerod karbonil guruhni hosil qilyapti va mana shu holatda biz bir ma'lumotni eslab o'taylik bizning molekulamizda bitta qo'shbog' yoki bitta halqa bo'lishi kerak edi biz bitta qo'shbog' borligini allaqachon ko'rdik demak halqa yo'qligiga bemalol ishonishimiz mumkin bundan tashqari bizda ikkita kislorod ham molekulada mavjud edi va biz ularning ikkalasini ham chizib ulgurdik uglerodlarchi bitta ikkita uchta to'rtta beshta uglerodni belgiladik vodorodlar ham 10 ta. demak molekulamizda faqatgina mana shu qismlar bo'lishi kerak boshqa qismlar bo'lmasligi kerak ekan endi biz mana bu karbonil guruhga nimani bog'laymiz vodorodni emas bunga kelishib oldik uglerod yoki kislorodni xo'sh qaysi uglerodlarni bog'lash mumkin mana bu uglerodni bog'lash mumkin bu yerdagi ikkita uglerodni bog'lash mumkin yoki mana bu kislorodni bog'lash mumkin va e'tibor bering bitta faktni aytib o'taman agarda mana bu kislorodga mana bu uglerodlardan istalgan bittasi bog'langan bo'lganida unda bu protonlar ham mana bu yerda joylashgan bo'lar edi aynan elektromanfiy kislorod hisobiga demak bu kislorod mana bu uglerodlarga bog'lanmagan to'g'rimi o'z Uz o'zidan u qaysi atomga bog'lanadi faqatgina mana bu uglerodga bog'lanishi mumkin shuning uchun ham men endi karbonil guruhga mana shu kislorodni bog'layman ikkinchi tarafdan chunki kislorodning ikkinchi qo'li ham bor mana bu yerda kislorodni chizamiz va ikkinchi tarafdan u mana bu s hash ikki guruhga bog'langan bo'lishi kerak s hsh ikki va endi bu s hash ikki guruh agarda bu s hash uch guruhga bog'lanib qolganida mana bu guruh uchun umuman joy qolmas edi shuning uchun men avvalambor bu guruhni chizib olaman mana bu yerga shash 2 va shundan so'ng mana bu s 3 -ch guruhni chizib olaman Ani endi tekshirib olamiz haqiqatdan ham shunday bo'ladimi har bir ma'lumot shu molekulaga -ma to'g'ri keladimi yoki yo'qmi -ma. ishni mana bu s 3 guruhdan boshlaylik demak s 3 guruh 3 ta protonga -e ega to'g'rimi biz ularni mana bu protonlar deb belgiladik -er mana bu protonlar ular e'tibor bering kisloroddan ancha uzoqda joylashgan demak ularning spektrdagi o'rni aynan o'ng tarafda bo'lishi kerak haqiqatdan ham shunday bo'lyapti ular uchun ikkita qo'shni proton bo'lishi kerak haqiqatdan ham ikkitagina qo'shni proton bor va shuning uchun biz endi bemalol mana shu protonlar aynan shu signalni beradi deyishimiz mumkin ekan ya'ni mana bu ikkita qo'shni proton bizda aynan mana bu protonlar ekan endi keyingi protonlarni ko'ramiz ya'ni mana bu guruh protonlarni bu guruh mana bu yerda joylashgan edi mana bu yerda va bu guruh protonlari e'tibor bering beshta qo'shni protonga ega bo'lishi kerak bu protonlar bitta ikkita uchta to'rtta beshtani tashkil etyapti va haqiqatdan ham ular yana mana bu kisloroddan ancha uzoqda va ularning signali o'ngroqda joylashishi kerak edi shunday bo'lyapti ham shuning uchun biz endi bemalol mana bu protonlar aynan bu signalga to'g'ri keladi deb aytishimiz mumkin mana bu ma'lumotlar bizda to'g'ri chiqyapti keyingi signalga e'tibor qaratamiz bu signal mana bu s hash ikki guruhga tegishli bo'lishi kerak edi bu s hash ikki guruhni protonlarni men ko'k rangda belgilab olsam mana bunday ular nechta qo'shni protonga ega bo'lishi kerak edi mana bu yerda belgiladik ikkita qo'shni proton bo'lishi kerak va ular kislorodga bog'langan bo'lishi kerak uglerod orqali haqiqatdan ham bu yerdagi uglerod kislorodga bog'langan va bu protonlar uchun ikkitagina qo'shni proton bor demak biz bemalol mana bu signal aynan shu moddaga tegishli deyishimiz mumkin demak ki, bu signal mana shu molekula qismiga tegishli endi bittagina qism qoldi bu shsh uch guruh s hashush guruh haqida esa darsimiz o'rtasida aytib o'tgan edik bu guruh protonlari demak bu guruh protonlari uchtani tashkil etadi va ular umuman qo'shni protonga ega emas haqiqatdan ham bu uglerodda boshqa protonlar yo'q demak biz mana bu protonlar aynan shu signalga javob beradi deyishimiz mumkin ekan xo'sh biz molekulani chizib oldik bu bizda murakkab efir molekulasi bo'ldi va murakkab efirni men alohida chizib ko'rsatsam mana, mana bu yerda uni biz quyidagicha chizishimiz mumkin bog' chiziqli usulda mana bu ko'rinishda demak uchta uglerod chizishim kerak bu yerga bitta ikkita uchta va ko'pchilik o'quvchilar mana shu holatda bitta xatoni amalga oshirishadi ya'ni molekulani mana bunday ko'rinishda chizishadi demak mana bunday va bu yerda karboksil guruh murakkab efir bo'lsa da boshqacharoq murakkab efirni ifodalashadi ammo mana shu signallar ko'p jihatdan bu moddaga ham to'g'ri kelsada ba'zi bir ma'lumotlar to'g'ri kelmaydi qaysi ma'lumotlar kislorodga bog'langan ugleroddagi protonlarga e'tibor bering bu kislorodga bog'langan ugleroddagi protonlar mana bu yerdagi protonlar qanday signalga ega bo'lishi kerak albatta kislorod elektronlarni o'ziga tortganligi uchun bu protonlar ekranlanishi kamayadi va bu signal taxminan 4 ppm atrofida bo'lishi kerak ammo bizda 4 ppm atrofida ikkita protonga ega bo'lgan signal bor bu yerda esa 3 ta proton bo'lishi kerak edi bundan tashqari mana bu karbonil guruhga bog'langan ugleroddagi protonlar aynan taxminan 2 ppm da joylashishi kerak signal jihatdan va bizda mana shu 2 ppm da endi mana bu yerdagi kabi ikkita proton emas balki 3 ta proton joylashgan va aynan shu ma'lumotlar bizning moddamiz bu modda emas balki mana bu modda ekanligini ko'rsatib beradi endi ikkinchi moddani ko'raylik ikkinchi modda mana bu yerda berilgan va bu spektrni ham qanday strukturali moddaga tegishli ekanligini ko'rib chiqamiz bu holatda 4 ta uglerod 10 ta vodorod 1 ta kislorod demak to'rtta uglerod uchun maksimal protonlar sonini hisoblayman 4 ni 2 ga ko'paytiramiz 2 ni qo'shamiz natija esa 10 ga teng va bizda ham 10 ta proton bor demak bu molekula to'yingan molekula ekan kislorod borligini hisobga olsak bu molekula yoki spirt yoki bo'lmasa oddiy efir bo'lishi kerak endi signallarga e'tibor qaratamiz bu yerda integratsiya qiymatlari emas balki aynan protonlar soni keltirilgan ekan va bu bizga qulayroq holatni yuzaga keltiradi endi bitta proton berilgan mana bu yerda to'g'rimi demak bitta proton uglerodga bog'langan vodorodni chizaman o'sha protonni uglerodga bog'langan va uglerod uchta o'rinbosarga ega signal esa taxminan to'rt da joylashyapti va bu narsani biz yuqorida ham ko'rdik aynan elektromanfiy atomga bog'langan ugleroddagi protonning signali demak uglerod qandaydir elektromanfiy atomga bog'langan bu atom albatta kislorod bo'ladi chunki boshqa elektromanfiy atom yo'q shuning uchun kislorodni mana bu yerga joylayman va endi kislorodni yana qandaydir o'rin bosar bo'lishi kerak ikkinchi signalga e'tibor qaratamiz mana bu yerda 3 ta protonli signal bor va bu signal ham taxminan mana shu 4 atrofida joylashyapti demak bu protonlar bog'langan uglerod ham kislorodga bog'langan bo'lishi kerak aynan elektromanfiy atomga bog'langan bo'lishi kerak chunki kislorod bu ugleroddan ham protonni tortyapti mana bu yerda ikkinchi bog'langan uglerodidan ham protonni tortib oladi va buning natijasida ekranlanish kamayib protonlardagi ekranlanish kamayib signal chaproqda aynan mana shu uchdan to'rtgacha yoki bo'lmasa uchdan to'rt yarimgacha bo'lgan hududda joylashadi shuning uchun ham endi biz mana bu yerdagi protonlarni ya'ni uchta protonni bu uglerodga joylaymiz mana bunday hozircha umuman qo'shni protonlar haqida gapirmayapman endi keyingi mana bu protonlarga e'tibor qarataylik bu yerda 6 ta proton bor to'g'rimi 6 ta proton qanday signalni yuzaga keltiryapti dubletni yuzaga keltiryapti endi esa biz qo'shni protonlar haqida gaplashishimiz mumkin xo'sh 6 ta proton dubletni hosil qilsa dublet n plus bir ya'ni ikkiga teng bo'lyapti en plus bir ikkiga teng bo'lsa n teng bir bo'ladi va bundan bilish mumkinki mana bu 6 oltita proton bittagina qo'shni protonga ega ekan va yozib qo'yaman bitta qo'shni proton bo'ladigan bo'lsa aynan mana shu qo'shni proton mening fikrimcha mana bu proton bo'lishi kerak chunki boshqa protonni tanlang u holatda mana bu protonlar ham qo'shni proton bo'lib chiqaveradida demak bizda mana bu uglerodga bog'langan uglerodlar aynan mana bu protonlarni tutar ekan va biz bu yerda uglerod ikkita qo'lga ega ekanligini ko'ryapmiz ikkita qo'lga ega bo'lsa yana u ikkita uglerodga bog'lanishi kerak to'g'rimi chunki bizda umumiy uglerodlar soni 4 ta. faqatgina ikkitasini chizgan edik endi yana ikkitasini chizdik va ularda 6 ta proton joylashishi kerak aynan mana bu protonlar demak hozircha mana shunday chizamiz ana endi biz ma'lumotlar orqali o'zimiz chizgan strukturani isbotlashga harakat qilamiz bu holatda e'tibor bering mana bu oltita proton oltita proton bizda ko'rib turibsiz bitta qo'shni protonga ega bo'lishi kerak edi to'g'rimi haqiqatdan ham bitta qo'shni protonga ega bo'lyapti bundan tashqari bu 6 ta proton signali mana bu signallardan ancha o'ngroqda ya'ni elektromanfiy atomdan uzoqda bo'lish kerak haqiqatdan ham bu protonlardan elektromanfiy atomgacha ancha uzoq masofa bor demak biz bemalol mana shu protonlar mana bu signalni beradi deyishimiz mumkin ekan xo'sh bu yerdagi protonlarchi demak bu yerda singletni ko'ryapmiz to'g'rimi singlet bittagina pik bitta pik albatta umuman qo'shni proton bo'lmasligini belgilab beradi qo'shni protonlar yo'qligini belgilab beradi va 3 ta protonni biz mana bu yerda belgilagan edik ko'rib turibsiz mana shu 3 ta proton umuman qo'shni protonga ega emas chunki ular joylashgan uglerod kislorodga bog'langan kislorod esa o'zida proton tutmayapti Haqiqatan ham demak biz mana bu protonlar bu signalni berayotganligini ko'ryapmiz mana bu signalga keladigan bo'lsak bu yerda piklar sonini hisoblasam bir ikki uch to'rt besh olti yettita pikni ko'ryapman yettita pik n plyus birga teng ya'ni n plyus birga teng ya'ni n plus bir teng yetti n esa o'z o'zidan oltiga teng bo'ladi oltita qo'shni proton bo'lishi kerak ekan va agarda biz mana shu protonning qo'shnilarini ko'radigan bo'lsak haqiqatdan ham ular soni oltitani tashkil etyapti demak biz molekulaning strukturasini to'g'ri ifodalabmiz har bir ma'lumot mana shu strukturaga ke to'g'ri kelyapti strukturani bog' chiziqli usulda chizadigan bo'lsam gruh, kislarot, uglirot ke, uglirot esi, metil guruh kislorodga bog'langan kislorod uglerodga uglerod esa mana bunday ikkita metil guruhga bog'langan demak bu modda oddiy efir ekan boshqacha qilib aytganda metil izopropil efir